Toshkentdan yo'lga chiqqan gugurtimiz Sirdaryogacha Nexia 2 gacha ko'tariluvdi. Ko'ramiz Sirdaryolik akalar Nexia 2 ni nimaga almashtirishar ekan. Ketdi. Uy, boshqa shaharlik odammi, oke? Assalomu alaykum. Aka, charchasiz. Assalomu alaykum. Bro, как дела? Нормально? O'zbek gapir, bemalol russkiy bilmayman. Ey gapiyo. Aka, ismingiz nima? Dilshod menman Habibov Sirdaryodan. Sirdaryodan. Nexia nimaga almashamiz, aka? Pulga almashtiramizda. Pul? Ha. Nech pul? 5,5 mingga almashtiramiz. Ya. O'rtoqlar, gugurtni narxi 5,5 mingga chiqdi. Aka? Bitta gapni aytay, bu pullar borib bo'g'oz pullar. Yaxshilab ushlanglar, ko'rasizlar, 55 mingga aylanadi yangi yilga. Tug'adi. 55. Maro bo'lsin. Endi joyida men ham o'rtog'im bor, yaxshi Muhammad Ali Kulibali. Bunga bu mashinani beryapman, bunga boya so'radimda, nima qilasan mashinani desam, To'xtang. Hozir olgan Nexia sovg'a bo'lib ketyapti. sovg'a bo'lib ketyapti. Va to'xtang, tabriklab olaylik. Va sovg'a bo'lib ketdi, sovg'a. Voy gapiyo. Voy jigar. O'shanda buni bular sotib olib, tipa, bular hadya qilib yuboribdilar. Joyida. Nimaga? Bu Nexia'ni nima qilasan desam, bu 3 ta variant aytyapti. Birinchi varianti biz Senegalga borib kelamiz bunda. Birinchisi, ikkinchisi podpischilarga sovg'a qilib yuborishligi ham. Xullas bunda ko'p variantlar. Nima bo'lsa Senegalga haydab ketasizmi, brat? Ha, birga ichiga divanlarni qo'yib, hamma narsa mazza haydab ikkalamiz borib kelamiz yaqinda. Sirdaryo 2x qoyil qoldiryapti. Birinchisi Nexia almashinishi, ikkinchisi sovg'a, uchinchisi Afrikaga ketar ekan bu Nexia, tasavvur qilasizlarmi? Aka, rozimisiz? Roziman, baraka topinglar. Gap bo'lishingiz. Sizga muborak bo'lsin. Biz Andijonga yo'lga chiqamiz ertaga. Ko'ramiz Andijon endi $5500 nimaga almashtirar ekan.